Man o'zi semiz emasman, suyagim yo'g'onda. Qo'rquvdan keyin saxar bo'lib qolibsizda. Bizni naslimiz semiz. Qancha harakat qilsam ham baribir ozmayman, baribir semiramanda. O'zi harakatim ko'p. Tinmay ishlayman, lekin nimagadir semirib ketaveramanda. Ozish uchun hamma narsa qildim, baribir semirib ketyapman. O'g'limni bo'yi past. Maktab bitirgandan keyin o'sib ketadi endi. Nima qilay, suv ichsam ham semiraveraman-da. Uncha ko'p ovqat yemayman bo'lmasam. Reklamadagi choyni ichganimdan keyin saxarim yo'qolib ketdi. O'tgan yili gripp bo'lganimda 3 ta deksametazon qo'yishuvdi. Ana shundan keyin saxar bo'lib qoldim-da. Saxarim bo'lsa ham tarvuz yeyman, qonni yuvadi-yu. Saxaringiz bo'lsa oshni tepasidan solib yeng, saxaringiz ko'tarilmaydi. Opa, yana bitta tug'sangiz hamma gormonlaringiz yuvib, organizm tozalanib ketadi. Saxarga insulin boshlashdi-yu sizga, saxaringiz oqiraganda. Saxaringiz bo'lsa toza asal yeng, ko'tarmaydi. Men chap qo'limda davinam past chiqadi doim, o'ng qo'limda baland chiqadi. Amakijon, bizga bitta qissa aytib bering. Ikkita bo'lsa yana yaxshi. Sunduz amakining qissalari filmini namoyish etadi.